Assalomu alaykum aziz obunachilar. Hozir 25 litrli karcherni to'g'ri apparatni remont qilamiz. Gilza qo'shiqlarni qo'llanishtiramiz. Yangi qo'yamiz bu. Eskisi zaklintib qolgan ekan. Ariol modeli 909. Bu hozir mana yig'ish jarayoni. Parchalarni tiqdik. Traklatgan ham qo'ydik. Endi buni qotiramiz, polni yig'ib turib bitta zavat qilamiz. Xudo xolisa gilza portion, switch, braketka hammasi yangi bo'lyapti. Keyingi videoni ko'ringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Like bosish esdan chiqmasin. Rahmat.